Milliy kurash va tosh ko'tarish bo'yicha Mudofaa vaziri Kubining Bandixon tuman bosqichi bo'lib o'tmoqda va biz ayni daqiqalarda Bandixon tumanidagi markaziy sport o'yingohidamiz. Biz esa suhbatimizni Termiz shahridagi 11130-chi harbiy qism komandirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari Valijon Bozorboyev bilan birgalikda davom ettiramiz. Aynan bugungi Bandixon tumanida bo'lib o'tayotgan mazkur tadbir haqida batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Shu tadbirni tashkillashtirib bergan uchun hokimiyatga, Bandixon tuman hokimligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu tadbirimiz milliy kurash va tosh ko'tarish musobaqasi Mudofaa vazirligi kubogiga bosqich o'tkazilmoqda. Surxondaryo viloyatining barcha tumanlarida o'tkazildi. Shu qatoran bugun Bandixon tumanida ham tadbir tashkillashtirildi. Bu yerda aslida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan Bandixon tuman yoshlari kuch sinashadi. G'oliblar ertangi 22 kuni bo'ladigan viloyat turniriga viloyat bosqichiga yo'llanma oladi. Viloyat bosqichida yaxshi natijalar ko'rsatsa, Bandixon tumani yoshlarimiz respublika bosqichlariga chiqadi. Biz ishonamizki, oldindan Surxondaryo polvonlar yurdi. Shu jumladan Bandixon tumanimizda ham shunaqa yoshlarimiz juda ko'p deb o'ylayman. Xolos ertaga yaxshi natijalar erishib, Bandixon yoshlari Bandixon nomini ko'klarga ko'taradigan ishonch bildiramiz Bandixon yoshlariga. Ani shu quyida Valijon Bozorboyev ham aytib o'tdilar, aynan mazkur tadbir jarayonlari viloyatimizning barcha tuman va shaharlarida bo'lib o'tgan singari aynan bugun ham Bandixon tumanida bo'lib o'tmoqda. Qolaversa, aynan bugungi tadbir dasturi yakunlangandan so'ng, final bosqichida g'oliblar aniqlangandan so'ng ertaga viloyatimizda viloyat bosqichi bo'lib o'tilishi belgilangan ekan va viloyat bosqichida qolaversa, respublika bosqichida Bandixon shanini oqlaydigan polvonlarimizga biz esa omad tilab qolamiz.